Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Obunachilar, bugungi joyimiz Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani Navbahor Mufiy Telmon mahallasidan 5,5 sotilik hovli sotuvga chiqdi. 4 xonali uy bilan juda ham mustahkam qurilgan. Podval qismlari bor. To'g'rimizda hammomga mo'ljallangan imoratlarni qurib qo'yishgan. Tekis joy. Kiraverish 4,5 metrdan oshiq joy yo'lga tashlangan. Gaz, suv, kommunikatsiya hamma xizmatlari uzluksiz ishlaydi. Bitta bu joyimiz Toshkent viloyati tuman markaziga, Yuqori Chirchiq Yangi bozor tuman markaziga 2 km joyda turibdi. Yangi Toshkent hududiga 2 km, Yangi O'zbekiston bog'iga 8 km joyda joylashgan. Juda ham mustahkam qurilgan uy. Hozir ichlarini ko'ramiz. Uyga kirib o'rishimiz. Koridor. Chap qo'limizda oshxona. Oshxonaga suvlarni olib qo'yishgan. Kirganimiz o'ng qo'limizda zal. Juda ham katta kengina xona. 11 metrga 4 metr zal. Uy ichimizga kirganimizda bu yerda yana bir kichkinagina xona ajratib qo'ysak bo'ladi. To'g'rimizda spalni. Kirganimizda chap qo'limizda yana bitta zal. Remontlari ham chiroyligina. Issiqxona. Bu xonadonimizga egalari $68,000 so'rayapti. Kelib ko'rib yana savdolashsak bo'ladi. Sunnatiga o'tib berishadi yana. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomerimizni qoldiramiz. Aloqaga chiqsanglar yana batafsil tushuntiriladi, ko'rsatiladi.